Alo. Allo, assalomu alaykum. Taksi chaqirganmidingiz? Lokatsiyada turibman, kutyapman. Iya, taksi? Ha? Man taksiga o'tirib ketyapman-ku. E, qanaqasiga? Boydan beri kutib turibman-ku sizni. Siz qanaqa taksisiz? Siz buyurtma qilgan taksimi? Shuning uchun raqamingizga telefon qilyapman. Nima? Unda to'xtang. Siz taksi emasmisiz? To'xtating. Siz taksi emasmisiz? Yo'q, taksi emasman. Nima unda mani olib ketdingiz? Esingiz joyidami? Mani esim joyida. Mashinaga o'tirib ketdi deganingizdan keyin nima qilishim kerak edi? Bir og'iz taksi emasman deyishga farosatingiz yetmadimi? Nima? Mashina rusumiga ham raqamiga ham qaramasdan begona odam mashinasiga kelib o'tirgan sanmi befarosat yoki manmi? San? San u menga yo'lda suv sachratib ketgan bolamisan? Befarosat. Yana befarosat. San mani kuzatib yuribsanmi? Sani toming ketganmi?